Turmush o'rtog'imning muhabbatlarini isboti. Mana, 2 oylik kursini atigi 3 millionga shunda to'lov qilib sotib oldim. 3 million? 2 mingdan biroz arzonroq bo'lsin deyshti, nima deysan? Yo'q, kelishmasa kanlar degan. Voy, vaqtliroq ko'rsatmaysanmi? Nima? Mashhur motivator go'zalni ovozli xabari tarqaldi. Men o'zimga to'g'riman. To'g'ri emassiz, kelin. Yashirincha uchrashib yurgandan ko'ra turmushga chiq. O'zingizni yo'q narsalarni ko'rsatasiz. Mana oqibati.